ustozlarimizdan birlari aytadi. Zakoti berilgan mol boshga tushgan bitta ko'payadi dedilar. Haqiqatan uni zakot berib yurgan, ixlos bilan zakot berib yurgan odamlar biladi buni. Bu uni sezadi buni. Boshga tushgan bitta qanday tez ko'payib ketsa, molni zakotini bersa, mol ham shunday ko'payib ketadi. Alloh baraka beradi. Allohning so'zi haq, Allohning va'dasi haq birodarlar. Mana bu hadis sharifda ham qaraki, va anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam. Payg'ambarimiz alayhisolamdan. Qala ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakan yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafan. Odam bolasi tong ottirgan har kunda, ya'ni har kuni ikkita farishta tushar ekan. Ikki farishta Allohning huzuridan tushar ekan. Nimaga? O'zi hamma farishtalarning o'zining vazifasi bor. Bu ikkita farishtaning vazifasi bor ekan. Uni vazifasi nima desa, uni vazifasi bu ikki farishtaning vazifasi bittalariniki duo qilish, birlariniki duo ibodat qilish ekan. Birlari yaxshi duo qilar ekan, birlari bad duo qilar ekan. Nima deb duo qilar ekansa, Allohumma a'ti munfiqan khalafan. Allohim infoq qiluvchiga evaz bergin. Molini infoq, ihson, sadaqa, zakot qilayotgan odamlarga moliga baraka bergin. Uni o'rnini to'ldirgin deb duo qilar ekan farishta. Ikkinchi farishta Allohumma a'ti mumsikan talafan. Allohim ziqnani moliga talofat bergin. Molidan yetimni haqqini bermaydigan, miskinu faqirni haqqini bermaydigan, infoq ihson qilmaydigan, zakotini ajratmaydigan kimsalarning moliga talofat bergin deb duo qilar ekan. Farishtalarning duosi ijobat birodarlar. Farishtalar duosi tez ijobat. Kim molidan infoq qilib tursa, u farishtalarning duosiga noil bo'lar ekan. Inshaalloh u insonning haqqiga farishtalar duo qilar ekan. Allohim bu infoq qildi-ku. Bu ihson qildi-ku. Bu sadaqa qildi, zakot berdi. Molidan uncha-muncha kamaydi. Endi sen uni buni o'rnini evazini to'ldirgin, ziyoda qilgin. Deb duo qilib turar ekan. Albatta duo ijobat. Alloh baraka beradi, Alloh ziyoda qiladi. O'sha baxillik qilgan, mumsiklik qilgan insonni moliga Alloh talofat beradi. O'zi odatda hayotda ko'rsangiz ham shu ko'p baxil odamlarning moli mulki o'ziga ham, bola chaqasiga ham buyurmay ketadi. Bolasidan yoshirib xumga solib ko'mganlarniki yerdagi qolib ketadi. Yemagan, yedirmagan, bermagan odamlarning moli kimlarga qolib ketadi? Bekorga payg'ambarimiz alayhissalom haligi bir qo'yni so'yib namozga kirib kelsalar Oyisha onam kelgunlarcha haligi go'shtlarni tarqatib qo'ygan ekanlar. Ey Oyisha, qo'y nima bo'ldi deganda, bir qo'li bizga qoldi deganda, bir qo'lidan boshqa hamma joy o'zimizniki bo'pti degan ekan. Shu berganingizda o'sha Allohga qarzi hasana beravering. Haligi kirchilikni qilib oxiratga o'tkazib qo'yavering. Ishlab yurgan paytda hamma ertaga kuchdan qolaman, haligi ishdan qolaman. Pensiyaga chiqib qolsam shuni yeb yotaman deb bir ish qilib qo'yadi hamma. Shunaqa to'g'rimi? Kimdir uy olib kvartiraga berib qo'yaman dedi, shu pensiyaga chiqib ishdan qolganimda kvartira puli kelsa yeb turaman dedi. Biroq bir do'kon olsam, uni arendaga berib qo'ysamda 60 dan oshganimdan keyin shu kelib tursa, shu o'lgunimcha yeb tursam deydi. 60 dan keyin yo'q qancha qoladi? Endi Alloh biladi, 5 yil qoladi, 10 yil qoladi, buni past och bo'lsa ham, to'q bo'lsa ham o'tadi. Lekin bu oxirat hayoti abadiy hayot. Oxirat hayoti tugamaydigan abadiy hayot. Alloh agar bizdan rozi bo'lib Allohning marhamati bilan, Allohning fazli bilan bir yaxshilikka yetsak, jannatga kirsak, jannatdagi hayot abadiy. Alloh asrasin, do'zaxga kirsa inson, do'zaxdagi hayot abadiy, tugamaydi azob.